Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Firozon. Bugungi videomizda sizlar bilan yangicha rubrika, ya'ni obunachilarim akkauntini obzor qilaman degan videoni boshlaymiz. Qani bo'lmasam, ketdik. To'xtanglar, video boshlashdan oldin sizlarga bitta narsa aytib qo'yaman. Telegram kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. U yerda har kun, har hafta yoki har oy konkurs bo'lib turadi. Brawl Pass Plus va Telegram Premium. Buni obuna bo'lib qo'yinglar. Ссылкасы pastda. Hop, mana akkauntda turibmiz. Akkaunt 32 mingta kubkasi bor ekan, masterga chiqqan ekan va quyosh 3 ekan. Hop, kreditda max tayyorlari bor ekan, max tayyorlar juda ham ko'p, normalniy. Hal prime yo'q ekan bu akkauntda, lekin normalniy akkaunt. Hop, aytganimdek master kartga chiqarilgan 10 mingdan oshiq winlari bor, ya'ni ekan. Hop, o'tda modusga gold skin degan xos skilllarni ham ko'rib o'tamiz. Hop, skillari orasida red skillaridan 96 ta ekan. 96 ta red skin bor ekan. Normalniy 96 ta super red skin, epiklari 149 ta, mythic skill 23 ta. Bu skilllar orasidan Edgarga men yoqtirgan skin Bakugo Edgar va hokazo. Hop, legendarniy skilllar 16 ta. Bulardan men El Primo yoqtirganim skillim bor. Bezaratniy skilllar 7 ta. Yaxshi skilllar bor. Lekin skillardan common skilllar, oddiy skilllar 187 ta. Common skillari 187 ta ko'rib turibsizlar. Hop, red skillari 69 ta, epic skilllar 100 ta. Hop, collector skilllar juda ko'p ekan, 766 ta ekan. Konkalardan 635 ta, spreylar 348 ta. Hop, silver skilllar 3 ta ekan. Ikkita modus silver skini, bitta shelling ekan. Hop, keyin gold skilllar ko'rsak. Gold skillar 4 ta ekan. Hop, true gold tag, keyin true gold brief, 2 tani mod. Endi biz akkauntda payslarga o'tamiz. Payslarda 11-payslar juda ham ko'p ekan. Yaxshi bu akkaunt statistikasi. Hop, xuddi akkaunt statistikasi, o'zlarining klublari ham bor. Statistikalari 2022-yil ochilgan. Hop, akkaunt statistikalariga o'tsa, akkaunt 11-payslar juda ham ko'p ekan. Keyin bu yerda ikkita bays skin olingan, Leon bilan Vogringa skin olingan, proper skin, lekin qo'lga skin olinmagan ekan. Yaxshi bo'ladi. Hozir silver boshlariga qaramasdan proper oxirigacha borgan ekanlar. Akkaunt 2022-yil ochilgan, masterga bir marta chiqqan. Hop, bugungi xulosam bu akkaunt juda ham yaxshi. Yana yangi video chiqish xohlasanglar like bilan qolamiz.